Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Navbatdagi darsimiz 4-sinflarda ona tili darsi. Darsga tayyormisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Unday bo'lsa, darsimizni boshlaymiz. Bugun biz sizlar bilan o'z va ko'chma ma'nodagi sifatlar haqida suhbatlashamiz. Undan avval esa har doimgidek berilgan mustaqil topshiriqlarni ham tekshirib olamiz. Sizga mustaqil topshiriq tarzida darslikdagi 192-chi mashq berilgan edi. O'qing, sifatlarni ma'nodoshlarini topib, namunadek guruhlab yozing topshirig'i berilgan edi. Bizga namuna sifatida ko'rkam, chiroyli so'zlar berilgan. Bu so'zlar esa bir-biriga ma'nodosh so'zlar. Bizning vazifamiz esa ko'rkam, sezgir, katta, chaqqon, chiroyli, epchil, zirak, ulkan, shod, jasur, xursand, qahramon so'zlarini ma'nodoshlarini topib, guruhlab yozishingiz kerak edi. Siz bu topshiriqni bajardingizmi? Ana endi bajarganingizni tekshirib olamiz. Ko'rkam, chiroyli, sezgir, zirak, katta, ulkan, chaqqon, epchil, shod, xursand hamda jasur, qahramon. Ushbu berilgan so'zlardan 6 guruhga ajratib, bir-biriga ma'nodosh bo'lgan so'zlarni ajratib oldik. Siz ham aynan mana shunday bajardingizmi? Unday bo'lsa, juda ham yaxshi. Hozir men sizlarga sifat so'z turkumiga oid bir nechta savollarni tayyorlab kelganman. Sizni vazifangiz esa o'tilgan mavzularni yodga olib, albatta berilgan savollarga to'g'ri javobni topishingiz kerak bo'ladi. Tayyormisiz? Unday bo'lsa, boshladik. Shaxs narsaning belgisini bildirgan so'zlar nima deyiladi? Ot yoki sifat? Qaysi javob to'g'ri? Demak, to'g'ri javob sifat. Keyingi savol. Shaxs narsaning belgisini bildirgan so'zlar qanday so'roqlarga javob bo'ladi? Kim, nima, qayer yoki qanday, qanaqa? Aytingchi, qaysi javobimiz to'g'ri? Albatta, ushbu savol javobi qanday, qanaqa. To'g'rimi? Keyingisi. Sifat qaysi turkumdagi so'zga bog'lanib keladi? Otga bog'lanib keladi yoki fe'lga bog'lanib keladi? Qaysi javobimiz to'g'ri? Albatta, sifat otga bog'lanib keladi. To'g'rimi? Keyingi savol. Qaysi javobda yaqin ma'noli sifatlar berilgan? Chiroyli, go'zal, suluv yoki odobli, odobsiz, uzun, qisqa? Aytingchi, qaysi javobimiz to'g'ri? Albatta, chiroyli, go'zal, suluv bular bir-biriga yaqin ma'noli so'zlar. To'g'rimi? Keyingi savol. Sifatlar gapda qanday vazifani bajaradi? Ega vazifasini yoki ikkinchi darajali bo'lak vazifasini? Demak, sizni javobingiz albatta ikkinchi darajali bo'lak vazifasini bajaradi. Mana aziz o'quvchilar, agar hozir siz men bergan savollarga mendan avval to'g'ri javobni topgan bo'lsangiz, demak siz darslarni juda yaxshi o'zlashtirib bormoqdasiz. Ana endi mana shu bilimlarimiz asosida sizlar bilan bugun bir nechta topshiriqlar bajaramiz. Diqqat bilan tinglang. Ushbu topshiriqlarni bajarishdan avval esa har doimgidek sizlar bilan husnixat daqiqasini o'tkazib olamiz. Topishmoqni o'qing va husnixat bilan yozing. Topishmoqni tinglang. Dum-dumaloq bo'yi bor, palovda obro'yi bor. Ushbu topishmoqning javobi nima ekanligini yozish jarayonida o'ylab topishga harakat qiling. Albatta, o'tirish va yozish qoidalariga rioya qiling. Yozishni boshladik. Yozishga ulgurdingizmi? Topishmoqning javobini ham topdingizmi? Ushbu topishmoqning javobi nima ekan? Uning
Şekli dumdumaloq ekan. Uning palovda esa obro'y bor ekan. Bu nima bo'lishi mumkin? Albatta, ushbu topishmoqning javobi Behi. Albatta, Behining palovda obro'si bor. To'g'rimi? Ana endi Husnixat daqiqasini o'tkazib oldik. Endi darsimizni boshlasak ham bo'ladi. Darslikdagi 193 mashq. Birikmalardagi sifatlarning ma'nosini izohlang. Bir nechta birikmalar berilgan. Ularni o'qish orqali ma'nolarini ham izohlab olamiz. Birinchisi, qalin kitob. Qalin o'rtoq. Aytingchi, bular qanday birikmalar? Men avvalgi darslarimda sizlarga aytib o'tgan edim, to'g'rimi? Sifatlar o'z ma'nosida va ko'chma ma'noda ham qo'llanishi mumkin. Aytingchi, qalin kitob, qalin o'rtoq. Ushbu birikmada qalin so'zi qaysi birida o'z o'rnida, qaysi birida ko'chma ma'noda qo'llanilgan? Kitob qalin bo'lishi mumkinmi? Mumkin, to'g'rimi? Demak, qalin kitob bu o'z ma'nosida qo'llanilgan. İkinci birikmani o'qiymiz. Qalin o'rtoq. O'rtoq qalin bo'lishi mumkinmi? Lekin ular chin do'st bo'lsa, bir-biriga doimo har doim yordam beradigan bo'lsa, demak biz bunday o'rtoqlarni qalin o'rtoq deb ataymiz, to'g'rimi? Demak, ushbu ikinci birikmada qalin so'zi ko'chma ma'noda qo'llanilgan. Keyingisi, chiroyli gul. Chiroyli nutq. Qaysi biri ko'chma ma'noda, qaysi biri o'z ma'nosida qo'llanilgan? Men ushbu birikmalarni o'qiyman, siz esa qaysi birikmalar o'z ma'nosida, qaysi birikmalar ko'chma ma'noda kelishini aytib o'ting. Og'ir tosh, og'ir bola. Yaqin yo'l, yaqin dugona. O'tkir pichoq, o'tkir til. Tingladingizmi? O'ylaymanki, ushbu birikmalarda qaysilari o'z ma'nosida, qaysilari ko'chma ma'nosida kelganini ham aniqlab oldingiz. To'g'rimi? Unday bo'lsa, diqqat bilan tinglang. Yashil rang bilan belgilab qo'yilgan so'zlarimiz bu yerda o'z ma'nosida qo'llanilgan. Qolgani esa ko'chma ma'noda qo'llanilgan. Sizga ushbu birikmalar asosida quyidagi topshirig'im bor. O'z ma'nosida qo'llangan sifatlarning tagiga chizing. Ko'chma ma'noda qo'llangan sifatlarni qatnashtirib, ikkita gap tuzishingiz kerak bo'ladi. Avval ushbu birikmalardagi o'z ma'nosida kelgan birikmalarni tagiga chizamiz, so'ng esa ko'chma ma'noda kelgan birikmalardan qatnashtirib, ikkita gap tuzishingiz kerak. Hozir men sizlarga o'zim tuzgan gapni o'qib eshittiraman. Bu sizga albatta namuna sifatida. Birinchisi, bugun yaqin dugonam mashhuraning tug'ilgan kuni. Men yaqin dugonam birikmasidan foydalandim. Ikkinchi gap, o'tkazilgan tadbirda mutabar chiroyli nutq so'zladi. İkinci gapimda esa chiroyli nutq birikmasidan foydalandim. Bu esa sizga namuna. Sizning vazifangiz namuna asosida o'zingiz ko'chma ma'noda qo'llangan sifatlarni qatnashtirib, ikkita gap tuzishingiz kerak bo'ladi. Albatta, daftaringizga ham yozishni unutmang. Topshirig'im tushunarlimi? Unday bo'lsa, darsimizni davom ettiramiz. Diqqat bilan tinglang, bu sizga topshiriq. Bir xil asosli so'zlarni o'qing. So'roqlar yordamida so'zlarning qaysi turkumga oid ekanligini aniqlang. Meva, mevali, mevazor, mevasiz. Bular qanday so'zlar? Albatta, asosdosh so'zlar. Ularning asosi meva so'zi. Ularga so'z yozuvchi qo'shimchalar qo'shish orqali boshqa ma'noli so'zlar hosil bo'ldi.
Ana endi ularga so'roq berish orqali qaysi turkumga oid ekanligini aniqlashimiz kerak. Meva. Nima? Meva bu ot so'z turkumiga oid bo'lgan so'z. Mevali. Qanday? Mevali bu esa sifat. Keyingisi mevazor. Qayer? Mevazor bu esa ot so'z turkumiga oid so'z. Mevasiz. Qanday? Mevasiz bu albatta sifat so'z turkumiga oid bo'lgan so'zlar. Ko'rdingizmi? So'zlarga so'z yasuvchi qo'shimchalar qo'shish orqali yangi ma'noli so'zlar hosil qilinadi va ular turli xil turkumlarga oid bo'ladi. Endi keyingisini ko'rib chiqamiz. İş, işçi, işli, işsiz, işçan, işla so'zlari. Ushbu so'zlarga ham so'roq berib, qaysi turkumga oid ekanligini aniqlaymiz. Qani aziz o'quvchilar, ushbu topshiriqni o'zingiz mustaqil bajarib ko'ringchi. Bajardingizmi? Unday bo'lsa, bajarganlaringizni tekshirib oling. Tekshirib ko'rdingizmi? Siz ham aynan mana shunday bajardingizmi? Demak, nima? Ish. Kim? Ishchi. Bular ot so'z turkumiga oid bo'lgan so'zlar. Keyingisi ishli, ishsiz, ishchan. Ushbu so'zlarimiz esa qanday so'roqlarga javob bo'ladi? Bu albatta sifat so'z turkumiga oid bo'lgan so'zlar. Ishla. Nima qil? İşle. Bu so'zimiz esa fe'l so'z turkumiga oid bo'lgan so'z, chunki bu harakatni bildiryapti. Sifat so'z turkumiga oid bo'lgan so'zlarimiz shaxs va narsaning belgisini bildiradi. Ot so'z turkumiga oid bo'lgan so'zlarimiz esa shaxs va narsaning nomini bildiradi. Buni doimo yodingizda saqlang. Albatta siz ushbu so'z turkumlarining qanday so'roqlarga javob bo'lishini bilsangiz, gapda mana shunday turkumga oid bo'lgan so'zlarni osongina topishingiz va aniqlashingiz mumkin bo'ladi. Topshirig'im sizlarga yoqdimi? Barakalla. Endi darsimizga yakun yasab, sizlarga mustaqil topshiriq bersam. Darslikdagi 195-chi mashq. Qattiq, yumshoq, iliq, qalin, yengil sifatlarini o'z va ko'chma ma'noda qo'llab gap tuzishingiz kerak bo'ladi. Albatta, biz bunday topshiriqlarni dars davomida sizlar bilan bajarishga harakat qildik. Demak, siz ushbu topshiriqlarni bajarishda qiynalmaysiz, to'g'rimi? Barakalla. Mana aziz o'quvchilar, shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan keyingi efir orqali ko'rishguncha xayrlashamiz. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Navbatdagi darsimiz 4-sinf sinflarda matematika darsi. Darsga tayyormisiz? Kayfiyatlaringiz ham yaxshimi? Barakalla. Unday bo'lsa, o'quv qurollaringizni hozirlab, ekran qarshisiga yaqinroq joylashib oling. Bugun biz sizlar bilan bo'luvchi va bo'linuvchini topish haqida suhbatlashamiz. Undan avval esa berilgan mustaqil topshiriqni tekshirib olamiz. Daftaringizni oching va yozganlaringizni tekshirib oling. Sizlarga darslikdagi 6-chi topshiriq, ya'ni tenglamani bajarish berilgan edi. Tenglamani bajardingizmi? Men ushbu tenglamani bajarish tartibini navbat bilan ko'rsatib boraman, siz esa yozganingizni tekshirib olasiz. Noma'lum son bilan 68 ning ko'paytmasi 40052 ga teng. Ushbu tenglamada biz bilamizki, birinchi ko'paytuvchi noma'lum. Buni topish uchun albatta biz ko'paytmani ma'lum ko'paytuvchiga bo'lamiz. Siz ham shunday bajargan bo'lsangiz, diqqat bilan tinglang. 40052 bilan 68 ning bo'linmasi
589 ga teng. Noma'lum sonimiz 589. Tekshirishni amalga oshiramiz. Buning uchun biz noma'lum son o'rniga 589 ni yozamiz. 589 bilan 68 ning ko'paytmasi 40052 ga teng. 40052 teng 40052 ga. Tenglamani to'g'ri bajaribsizmi? Bu albatta sodda ko'rinishdagi tenglama. İkincisi esa murakkab tenglama. Chunki ushbu tenglamada ikkita amal bor. Birinchi amalimiz ko'paytirish, ikkinchisi esa ayirish amali. Tushuntirganlarim asosida tenglamani to'g'ri bajargan bo'lsangiz, tekshirib olamiz. Noma'lum son ko'paytirish 38 barobar 14946 bilan 5840 ning yig'indisini topib olish kerak. Ushbu sonlar yig'indisi esa 20786 ga teng. Va mana shunday sodda tenglama ko'rinishiga keltirib oldik. Ana endi ushbu tenglamada birinchi ko'paytuvchi noma'lum. Buni topish uchun biz ko'paytmani ma'lum ko'paytuvchiga bo'lamiz. Va ushbu bo'linmamiz 547 ga teng. Endi noma'lum son o'rniga 547 ni qo'yib, tenglamani to'g'ri bajarganimizni tekshirib olamiz. 547 bilan 38 ning ko'paytmasidan 5840 ni ayirganimizda 14946. Demak, 14946 teng 14946. Tenglamani to'g'ri bajaribsizmi? Barakalla. Endi navbatdagi topshirig'imiz. Bu 7-chi topshiriq. A qo'shu B, A ayiru B ifodalarining qiymatlarini A va B larning berilgan qiymatlardan hisoblashimiz kerak edi. Mana shunday ko'rinishda misollarni yozishingiz kerak va ularning javobini tekshirib olamiz. Natijalar to'g'rimi? Siz ham shunday bajaribsizmi? Unday bo'lsa, juda ham yaxshi. Xatolikka yo'l qo'ygan bo'lsangiz, albatta to'g'rilab olishingiz mumkin. Endi sizlar bilan darsimizni davom ettiramiz. Diqqat bilan tinglang. Birinchi topshiriq: jadvalni to'ldiring. Jadvalga diqqat bilan e'tibor bering. A harfi bilan belgilangan bu bo'linuvchi. B harfi bilan belgilanganlari esa bular bo'luvchi. A va B ning bo'linmasini topishimiz kerak. Demak, jadvalga diqqat bilan e'tibor bergan bo'lsangiz, jadvalning ba'zi bir kataklari bo'sh. Biz avvalgi egallagan bilimlarimiz asosida va qoidalarni esga olgan holda ushbu bo'sh kataklarni to'ldirishimiz kerak. Bundan ko'rinib turibdiki, A ni B ga bo'lishimiz kerak va ba'zi birlarda bo'linmani, ba'zi birlarda bo'linuvchi hamda bo'luvchilarni topishimiz kerak bo'ladi. Birinchisida esa 800 bo'lu 16. Ushbu sonlar bo'linmasi esa 50 ga teng. Ikkinchisiga diqqat bilan qarang. Bo'linuvchi noma'lum. Buni topish uchun biz bo'linmani bo'luvchiga ko'paytirishimiz kerak. Ushbu sonlar ko'paytmasi esa 840 ga teng. Keyingisida esa bo'linuvchi ma'lum, bo'luvchi noma'lum. Bo'linma esa 12 ga teng. Buning uchun biz bo'linuvchini bo'linmaga bo'lishimiz kerak va bo'linuvchi esa 701 ga teng. Keyingisida esa 48800 ni 1 ga bo'lsak 48800. Keyingisida 10000 ni 100 ga bo'lsak javob, ya'ni bo'linma 100 ga teng. Va keyingisida bo'linuvchimiz noma'lum. Biz bilamizki, har qanday sonni 0 ga bo'lsak, bo'linma ham 0 ga teng bo'ladi. Ushbu jadvalda esa bo'linmamiz 0 ga teng. Demak, 35500 ni 0 ga bo'lganimizda bo'linmamiz 0 ga teng bo'lyapti.
Ushbu qoidalarni eslab qolishga harakat qiling. Noma'lum bo'linuvchini topish uchun bo'linma bo'luvchiga ko'paytiriladi. Noma'lum bo'linuvchini topish uchun bo'linuvchi bo'linmaga bo'linadi. Hozir biz ana shu qoidalar asosida jadvalni siz bilan birgalikda to'ldirib oldik. Demak, topshiriq tushunarli bo'lsa, ushbu qoidalar ham tushunarli bo'lsa, darsimizni davom ettiramiz. Birinchi topshiriqning ikkinchisi: tenglamalarni yechishni va tekshirishni tushuntiring. Bizga ikki xil ko'rinishda tenglama berilgan. Birinchi tenglamamizda bo'linuvchi noma'lum, bo'luvchi 4, bo'linmamiz esa 150 ga teng. Bo'linuvchini topish uchun biz hozir sizga aytib o'tganimdek, qoidada aytilganidek nima qilamiz? Bo'linmani bo'luvchiga ko'paytiramiz va ushbu sonlar ko'paytmasi 600 ga teng. Tekshiramiz. Tekshirish uchun noma'lum son o'rniga 600 ni qo'yib tekshiramiz. 600 bilan 4 ning bo'linmasi esa 150 ga teng. 150 teng 150. Ikkinchi tenglamaga qarang. Ikkinchi tenglamamizda bo'linuvchi 9018, bo'luvchimiz esa noma'lum, bo'linmamiz 18 ga teng. Buning uchun biz 9018 ni 18 ga bo'lamiz. Ushbu sonlar bo'linmasi esa 501 ga teng. Tekshiramiz. 9018 bilan 501 ning bo'linmasi 18 ga teng. 18 teng 18. Ikkala tenglamamiz ham bo'lishga doir. Birinchi tenglamamizda bo'linuvchi noma'lum bo'lsa, ikkinchi tenglamamizda esa bo'luvchimiz noma'lum. Farqi shundaki, bo'linuvchi noma'lum bo'lsa, bo'linmani bo'luvchiga ko'paytiramiz. Bo'linuvchi noma'lum bo'lsa, bo'linuvchini bo'linmaga bo'lamiz. Mana shu tartibda biz mana shu ko'rinishdagi tenglamalarni bajarishimiz kerak bo'ladi. Sizga tushunarli bo'ldimi? Unday bo'lsa, darsimizni davom ettiramiz. Darslikdagi ikkinchi topshiriq. Ana endi hozirgi tushunganlaringiz asosida ushbu topshiriqni o'zingiz mustaqil bajarishingiz kerak. Noma'lum son bilan 35 ning bo'linmasi 16800 ga teng. Bo'linuvchi noma'lum. Bo'linuvchini topish uchun nima qilish kerakligini siz juda yaxshi bilasiz. Buning uchun biz bo'linmani bo'luvchiga ko'paytiramiz. Ikkinchisida esa 357000 bilan noma'lum sonning bo'linmasi 357. Albatta, bugungi dars davomida o'rgangan bilimlaringiz asosida ushbu tenglamalarni mustaqil bajarishingiz kerak. Demak, tushunarli bo'lgan bo'lsa, darsimizni davom ettiramiz. Darslikdagi 3-chi topshiriq. Masalalarni tenglama tuzib yeching. Diqqat bilan tinglang. Noma'lum son 8 marta orttirilsa, 1392 hosil bo'ladi. Noma'lum sonni toping. Topshiriq tushunarlimi? Diqqat bilan o'ylang va o'zingiz mustaqil bajarishga harakat qiling. Albatta, siz ushbu berilgan masala asosida tenglama yechishingiz kerak bo'ladi. Ikkinchisi esa, o'ylangan son 8 ta kamaytirilsa 3485 hosil bo'ladi. Qanday son o'ylangan? Ushbu masalalar yechimini bajarish uchun siz tenglama tarzida bajarishingiz kerak bo'ladi va tenglama tuzib olamiz. Tuzib oldingizmi? Unday bo'lsa, tekshiramiz. Birinchisi: noma'lum son 8 marta orttirilsa 1392 hosil bo'lishi uchun mana shu ko'rinishda tenglamani yozishingiz kerak. Keyingisi esa, o'ylangan son 8 ta kamaytirilsa 3485 hosil bo'ladi. Bu esa quyidagi ko'rinishda. Ya'ni noma'lum sondan 8 ni ayirsak
3485. Ana endi ushbu ko'rinishda biz tenglamani hosil qildik. Demak, ushbu hosil bo'lgan tenglamalarni birgalikda bajarib ko'ramiz. Ya'ni noma'lum son bilan 8 ning ko'paytmasi 1392. Noma'lum ko'paytuvchini topish uchun biz ko'paytmani ma'lum ko'paytuvchiga bo'lamiz. Ya'ni quyidagi tartibda bajaramiz. Ushbu sonlar bo'linmasi esa 174. Tekshiramiz. 174 bilan 8 ning ko'paytmasi 1392 ga teng. Keyingisini ko'rib chiqamiz. Kamayuvchini topish uchun biz ayirmaga ayriluvchini qo'shamiz va ushbu sonlar yig'indisi esa 3493. Va noma'lum sonimiz mana shu tartibda aniqlandi. Tekshirib olamiz. Tekshirish uchun 3493 bilan 8 ning ayirmasi 3485 ga teng. Demak, 3485 teng 3485. Demak, biz tenglamani siz bilan birgalikda bajarishga harakat qildik. 4-chi topshiriq. Jadvalni ko'rib chiqing. Diqqat bilan ushbu jadvalni ko'rib chiqamiz. Birinchi qatorda bitta tugmachaning narxi. Ikkinchi qatorda esa xarid bahosi. E'tibor bering. Bitta tugmachaning narxi 2 ustunda berilgan. Bundan ko'rinib turibdiki, tugmachalar 2 xil bo'lgan. Ya'ni 40 so'mlik tugmacha hamda 80 so'mlik tugmacha. Ushbu tugmalarimizning umumiy xarid qilingan summasi 2400 so'mni tashkil etadi. 80 so'mlik tugmachalarimiz esa jami 1600 so'm to'langan. Jadvalda berilgan ma'lum otlardan foydalanib, quyidagi ifodalar nimani ifodalanishini diqqat bilan tinglaymiz. Birinchisi 2400 bo'lu 40. Keyingisi 1600 bo'lu 80. Ana endi ushbu ifodalar nimani anglatishini siz bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Ya'ni 2400 bo'lu 40. Biz ushbu amalni bajarish uchun esa nimani topganimizni aniqlaymiz. Ya'ni 2400 ni 40 ga bo'lsak 60 ta. Demak, bu 40 so'mlik tugma uchun 2400 so'm to'landi va u nechta tugma xarid qilinganini aniqladik. Ya'ni bu ko'ylak uchun tugmalar soni. Keyingisida esa 1600 bo'lu 80. Bu orqali esa biz 20 ta tugmalar sonini, ya'ni palto uchun xarid qilingan tugmalar sonini aniqlab oldik. 3-chisida 80 bo'lu 40 barobar 2 marta. Kam yoki ko'p. Keyingisida esa 80 ayru 40. Bunda 40 so'm. Tugmalarning necha so'm qimmat yoki arzon ekanligini aniqlash mumkin. Va 5-ishda esa 2400 bo'lu 40 qo'shuv 1600 bo'lu 80. Ushbu ifoda bajarish orqali esa biz palto va ko'ylak uchun jami nechta tugma xarid qilinganini aniqlashimiz mumkin. Ya'ni ko'ylak va palto uchun 80 ta tugma xarid qilingan. Ana endi oxirgi 6-chi ishimizda 2400 bo'lu 40 ayru 1600 bo'lu 80. Ushbu ifodani qiymatini topganimizda biz nechta kam yoki nechta ko'p tugma xarid qilinganini aniqlash mumkin. Demak, biz ushbu jadvalda berilgan ma'lumotlar asosida quyidagicha yechimlarni bajarishimiz mumkin. Albatta, ushbu berilgan ma'lumotlar asosida qanday savol berilishiga qarab biz mana shunday ifodalarni bajarishimiz mumkin ekan. Demak, sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, darsimizni davom ettiramiz.
6-chi topshiriq. 3ta sisternada 10427 litr benzin bor edi. 1-chi sisternada 4574 litr. 2-chisida esa 1-chisiga qaraganda 1696 litr kam benzin bor. 3-chi sisternada necha litr benzin bor? Masala tushunarlimi? Ushbu masalamiz nima haqida ekan? Benzin haqida ekan. Benzin qanday idishga quyilar ekan? Albatta, ular sisternada quyiladi. Masala mazmuni sizga tushunarli bo'lsa, ushbu topshiriqni o'zingiz mustaqil bajarasiz. Mana aziz o'quvchilar, shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan keyingi efir orqali ko'rishguncha xayrlashamiz. Xayr, salomat bo'ling. Здравствуйте, дорогие ребята и уважаемые взрослые! Я рада вас приветствовать на уроке русского языка в 4 классе. Тема сегодняшнего урока – порядок предметов при счете. А урок мы с вами традиционно начнем с проверки домашнего задания. Переведи на русский язык следующие слова и выражения. Айлана болып турамыз. Станем в хоровод. Правильно. Кень. Просторный. Молодцы, ребята. Бохча. Садик. Отлично. Олып борады. Отводит. Молодцы. Торлап кояды. Поправит. Елде учады, помчится. Молодцы, ребята. Я вижу, вы отлично выучили новые слова. А сейчас, ребята, мы с вами выполним тесты и проверим, как же вы усвоили материал. Прослушали, ребята? А сейчас давайте мы с вами посчитаем героев сказки. Посмотрите на рисунок. Как вы видите, в этой сказке герои встали друг за другом. Скажите, кто здесь стоит первым, вторым, третьим, четвертым, пятым и шестым? Посмотрите внимательно. Первым стоит дед. Вторая – бабка. Третья – внучка. Четвертая – собачка. Пятая – кошка. Шестая – мышка. Молодцы, ребята! Вы правильно научились считать. Молодцы, ребята! А сейчас приступаем к выполнению заданий. Прочитайте предложение. Задайте вопросы к выделенным словам. Что обозначают эти слова? Второй день идет дождь. Задайте вопрос к выделенным словам. Какой день идет дождь? Правильно. Я учусь в 4 классе. В каком классе? Первый ученик ответил правильно. Какой ученик? 12-я квартира находится на 7-м этаже. Какая квартира? На каком этаже? 8 марта – праздник женщин. Какое марта? Я выполнила 3-е упражнение. Какое упражнение? Сейчас 3-й час. Какой час? Вы правильно задали вопросы к выделенным словам. А теперь скажите, ребята, что обозначают эти слова? Правильно, эти слова обозначают порядок предметов при счете. Молодцы, ребята! Приступаем к выполнению следующего задания. Переведите предложение на русский язык. Хозр мен сыныфта бірінші қатарда отыраман.
4-chi qatordagi 13-chi va 14-chi o'rinlar band. 18-chi yanvarda biz sayohatga ketamiz. Подумайте внимательно и скажите, как мы переведем эти предложения. Сейчас я сижу в классе в первом ряду. 13 и 14 места в четвертом ряду заняты. 18 января мы отправимся в путешествие. Молодцы, ребята! Вы отлично справились и с этим заданием. А сейчас, ребята, мы с вами проведем физминутку. Отдохнули, ребята? А сейчас давайте мы с вами вспомним порядок действий. Первым было катание с горы на санках. Вторыми появились лыжи. Третьим развлечением были коньки. Четвертое развлечение – лепка снеговика. Молодцы, ребята! Наряду с тем, как вы выполнили физминутку, вы еще успели запомнить слова песни. Откройте, ребята, словарные тетради. Мы сейчас с вами выполним словарную работу. Лентяй, ялкоу, сурок, сугур, лодырь, танбаль, лежебока, дангеса, выгнан вон, хайдалды, погуляли, сайыр қылышты, плелся, имыллап борар еды, запищал, чиллады, тут рядом, йонгинэнгда. Запомнили новые слова? А сейчас мы с вами прочитаем считалку. Прочитайте стихотворение, найдите числительные, отвечающие на вопросы, который на котором. Считалка. В нашем классе нет лентяев, только Вася Николаев. Он приходит на урок, засыпает, как сурок. Лодырь, лодырь, лежебока, проворонил три урока. На четвертый опоздал, пятый где-то пропадал. На шестом мешал учиться, на седьмом ходил лечиться. На восьмом играл в футбол, на девятый не пришел. На двадцатом видел сон, на тридцатом выгнан вон. Посмотрите, ребята, внимательно и скажите, где числительные, которые отвечают на вопрос «который» на «котором». На четвертый, пятый, на шестом, на седьмом, на восьмом, на девятый, на двадцатом, на тридцатом. Вы правильно определили числительный, который отвечает на вопрос «который» на котором. Но я думаю, что среди вас нет таких учеников, которые похожи на Васю Николаева. На этом, ребята, наш урок подошел к концу. Домашнее задание, упражнение 5 на странице 69 и упражнение 5 на странице 73. На этом, ребята, наш урок окончен. Спасибо за внимание и активное участие. До свидания, до новых встреч!